Birov bilan gaplashganingda bolalaring yaxshimi deb so'ramagin degan. Agar bolalari o'tgan bo'lsa, qalbidagi azor keladi, qalbiga g'am keladi, g'ussa keladi degan. So'ramagin degan. Rasulullohning 6 ta bolalari o'tgan ekan. Endi o'ylab ko'ring, mu'minlar, musulmonlar, payg'ambarimizning 6 ta bolalari o'tgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetgan aziyatlar, musibatlar dahshat-ku. Ana endi savol. Payg'ambarimiz Rasulullohga musibat yetish kerakmidi? Bu zot payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamma payg'ambarlarni ulug'i bo'lsalar, insoniyatni gul toji bo'lsalar, shu zotga musibat yetish kerakmidi? Yetish kerakligini sababini eshiting. Haqiqat aytayaptilarki, na'matdan ko'ra musibat insonga foydalik deydilar. Hamma ulamoning fikri shu.